سلام همگی افرده تیچمن و اونین باشاکس فیرداز اگر ایسینگیز ده بولسه ایلک کورسومزه سامسونگ گیلکسی S8 حق ده معلومات برگن ایدید چخشی که برنیچه کن قولگانی که قرمستن بو سمارتفون حق ده حالا تولق معلومات یو بزیزه معلومات که یمس بو سمارتفون اومگی برمست برا طوله یت سترنگی ده تقدیم اترلار کن Sony kompaniyasi muzlatgich, kir yuvish mashinasi, televizor va boshqa elektr jihozlar yordamida smartfonlarni quvvatlantirmoqchi. Bu ish oson deydiganlar topilish aniq, lekin bu kompaniya bu ishni hech qanaqa simlarsiz amalga oshirmoqchi. Ya'ni siz muzlatgich, televizor va boshqa elektr jihozining yoniga borsangiz, smartfoningiz quvvat olishni boshlaydi. Sony kompaniyasiga omad tilab, biz o'z kursimizni yakunlaymiz. Ko'rishguncha.